Kun xabari. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yillik bayram tantanalari davomida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish, sodir bo'lgan oqibatlarni zudlik bilan bartaraf etishda tegishli favqulodda vaziyatlar, davlat tizimlari hamda doimiy tayyorgarlikdagi xizmatlarning o'zaro hamkorlikdagi harakatlarini muvofiqlashtirish bo'yicha Urganch shahar Tomaris Nur xususiy korxonasiga qarashli savdo majmuasida maxsus taktik o'quv mashq o'tkazildi. O'tkazilgan mashqda shartli ravishda obyekt hududida yong'in sodir bo'lib, maskan navbatchisi tomonidan zudlik bilan favqulodda vaziyatlar boshqarmasining Blues 1 tezkor raqamiga ushbu holat bo'yicha xabar berildi. Shu maskan ma'muriyati va ko'ngillilar yong'in o'chirish drujinasini yong'inni dastlabki holatida bartaraf qilishga harakat qildi. Navbatchi xodimlar kinoteatr zalidagi va boshqa hududdagi insonlarni evakuatsiya qilish ishlarini tashkillashtirishdi. Yetib kelgan yong'in qutqaruvchilar ichkarida qolgan yordamga muhtoj fuqarolarni qutqarish, ishchi xizmatchilar va fuqarolarni yong'in o'chog'idan uzoqroqda bo'lishini ta'minlash. Avariya qutqaruvchilarini olib borish jarayonida jarohat olganlarni xavfsiz hududga evakuatsiya qilishga erishdilar. Voqea joyida tashkil etilgan tezkor shtab tomonidan yong'in o'chirish ekipajlari yong'in joyiga yo'naltirildi. Yong'in qutqaruvchilar tomonidan olov belgilangan vaqtda o'rab olindi. Tezda bartaraf etildi. Shuningdek, jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib, zaruriy muolajalar ko'rsatildi hamda kasalxonaga olib ketildi. O'tkazilgan mashq davomida maydon hududida sodir bo'lgan yong'inni bartaraf qilish, fuqarolarga xavfdan xoli hududga olib chiqish, jarohatlanganlarga o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha tuzilgan tadbirlarni hamkor tashkilotlar tomonidan bajarilishi tekshiruvdan o'tkazildi. Ushbu tadbirda Urganch shahridagi yong'in qutqaruv qismlaridan 5 ta, Urganch tuman yong'in qutqaruv qismlaridan 2 yong'in o'chirish avtomobillari, 1 ta avtonarvon maxsus texnikasi, 1 ta avariya qutqaruv maxsus texnikasi, gaz, elektr, suv oqova xizmatlaridan 1 tadan texnika, shuningdek, ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlarini, kuch va vositalarini jalb qilindi. Mashq yakunida hamkor xizmatlarning ishtirokchilari va kuzatuvchilari tomonidan baholandi va maskan rahbarlariga bunday mashg'ulotlarni obyektidagi ko'ngilli yong'in o'chirish bilan ham o'tkazish lozimligi aytildi. Xato va kamchiliklar qayd etilib, yutuqlar e'tirof qilindi. Kelgusida favqulodda vaziyatlar yong'inlar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish va belgilangan qoidalarga amal etish zarurligi ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligining 29 yıllık bayram tantanaları aldıdan Urganch şehrinde joylaşkan Tomaris Nur xususiy korxonasiga qarashli gipermarket savdo majmuasida o'quv taktik mashq o'tkazildi. O'quv taktik mashq o'tkazilgan maqsad ishchi xizmatchilarning evakuatsiya ishlarini amalga oshirishdagi imkoniyatlarni o'rganish hamda viloyat ko'rikmalari hosil qilishdan iborat. Shuningdek, o'quv mashqi davomida jabrlanganlarni evakuatsiya qilish ishlari hamda sodir bo'lgan yong'inni o'chirish ishlari jabrlanganlarga tez tibbiy yordam ko'rsatish xodimlari tomonidan birinchi yordamlar ko'rsatildi. Kun xabari.